Aytingchi, sizda data ega bo'lish istagi bormi? Qanday qilib data o'quv markazini yaratish mumkin? Hozir sizga aytib beraman. Buning uchun eng avvalo 10 ta kompyuter bilan IT bo'yicha 3 ta yo'nalishda ta'lim berishni boshlaysiz. O'quvchilar qulayligi uchun coffee break ham tashkil qilasiz. Agar virus davridan onlayn darslarsiz omon chiqqan bo'lsangiz, endi bu yo'liga 12 xil turdagi IT kasblari bo'yicha ta'lim berishni boshlaysiz. Qarabsizki, Xorazmdagi mashhur savdo majmuasining 2-chi qavatidagi 800 kvadrat metr maydonda 600 dan oshiq o'quvchilar hamda 30 ga yaqin xodimlarga ega bo'lasiz. Avstriyaga tezda yangi iMac hamda MacBook'larga buyurtma berasiz. Chunki data o'quvchilari Apple mahsulotlarini ishlatmasa uyat bo'lar. Qo'shnilar nima deydi? Bu vaqt davomida data hududini 1.5 ming kvadrat metrga kengaytirib, jihozlab, ingliz va rus tillari uchun tayyorlaysiz. Axir data o'quvchilari IT'ni o'rganib, xalqaro firmalarga ishga borgan payti ingliz tilini bilishmasa uyat bo'lmaydimi? Bundan tashqari bolajonlar uchun data kitsini tashkil qilganingizni ham yodingizdan chiqarmang. Ulardagi robototexnika, kompyuter savodxonligi va boshqa yana ajoyib kurslarga e'tibor ham kerak. Endi siz Kofebrekning o'ziga yiliga 150 million sarflaysiz. Uzr, shunaqa bo'lib qoldi. Yaqindagina esa data o'quv markazini tashkil qilganingizga naq 3 yil to'ldi. Tabriklaymiz, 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 tabriklaymiz. Kelayotgan 2023 yilga nimalarni reja qilganingizni esa o'zingiz aytib berarsiz. Qaytgancha siz hozirgina dataga, inglizchasiga aytganda axborotga ega bo'ldingiz. Qoyilmisiz? Kelayotgan yangi yilingiz bilan.